majbur bot orqali sizlarga kanalga odam yig'ishni o'rgataman bu bot orqali o'zi kanalga va guruhga istagancha odam yig'sa bo'ladi o'tgan videoyimda guruhga odam yig'ishni o'rgatganman hozir kanalga odam yig'ishni o'rgatamiz mana agar kimga guruhga odam yig'ish kerak bo'lsa video qo'llanmaga o'tsa guruhga odam yig'ishda ham ko'rsatilgan kanalga odam yig'ishda ham ko'rsatilgan kanalga odam yig'ish istagancha yiq'sa bo'ladi shuni bizai botimiz yordam beradi hozir sizlarga o'shani ishlayotgan jarayonini ko'rsataman agar sizlarga ma'qul kelsa sizlar ham ishlatasizlar qani ketdik unda mana sinab ko'rsataman um, mana bitta guruhda borman oddiy foydalanuvchiman guruhni a'zolari o'n mingta va aktivi bir ming ikki yuzta kanalga odam yig'ish uchun guruh guruh kerak bo'ladi ya'ni guruhiz ya'ni guruhizdagi aktiv obunachilarni kanalga olib o'tasiz lekin bitta narsa bor ish ko'paygank yo'q guruh ko'tarish oson kanal ko'tarish qiyin shunisi bor lekin keyin man bu bot orqali bu bot orqali mana video qo'llanmasida oldin guruhga odam yig'ishni o'rgatganman va kanalga odam yig'ishdi oldin guruh ko'tar olsangiz guruhingizni ko'p ball odam yig' olsangiz uh, hozir so'li ko'pga guruh odam ko'paytirishdi işte. xullas odam ko'paytira olsangiz keyin guruhingizni odamlarni kanalingizga ko'chirib o'tasiz mana mana shu kanalga obunachi shuncha obunachi yig'dingiz guruhingizga bor yig'diz yoki bor oldindan shu obunachini na kanalingizga o'tkazasiz guruhingizni obunachilarni kanalingizga tushunarli qilib ko'proq aytdim va bitta foydalanuvchi guruhga yozmoqchi bo'ldi undan oldin mana sardor degan bola guruhga yozmoqchi bo'ldi mana kechirasiz sardor namoz o'rganamiz guruhni yozish uchun quyidagi kanallarga a'zo bo'lishingiz kerak ya'ni guruhga yozish uchun kanalga a'zo bo'lish kerak hozir man ham yozgavndim yozganimni o'chirdi va menga kanalga ulanishni taqiqladi mana kanalga kiramiz ulanmay turib tekshirishni bosamiz yo'q qo'ymaydi mana hashtag mana kiramiz kanalga ulanamiz mana shu kanal mana man, man, shu kanalga ulanish kerak ulangandan keyin tekshirishni bossam mana guruh avtomatik ochiladi ochildi mana endi bemalol yozsak bo'ladi mana salom ko'rdinglarmi bu orqali mana mana shu obunachilar hozir kanalga ulanmasa guruhda yozolmaydi hech qachon yozolmaydi kanalizga bitta foydalanuvchi o'tdi mana shu kanalga bitta obunachi o'tdi masalan man o'tdim hozir masalan guruhimdagi shuncha aktiv odam agar guruhimda yozsa shular o'tadi realniй odam kiradi guruhga <gülüş> yana <yani, gülüş> aytaman guruhga odam yig'ish mana shu video qo'llanmamda ko'rsatilgan yani. e guruhga odam yig'ish o'zi oldindan osonroq va shu qisqacha tushuntirsam shuni ishga tushirishnindi o'rgataman video davomida kuzatib borsanglar do'stlar mana kanalga odam yig'ishni o'rgataman endi ishga tushirishni o'shani nuning uchun kanalingizga odam yig'moqchisiz mana shu kanal misol uchun mana shu kanalimga odam yig'moqchiman va bu yerda mani guruhim bor boya aytdim guruh orqali yig'ib olasiz kanalga odam dedim chunki kanalga odam kontakt yo bir anaqa qo'shib bo'lmaydi mana shuncha obunachi yiqqanman va buni aytdim buni edim botimiz ichida guruhga odam yig'ish nosi ham bor dedim jarayoni ko'rsatilgan video qo'llanma uni ko'rib oldin guruhga odam yig'ib kanalga ham odam yig'sangiz bo'ladi hozir manda o'n mingta obunachi bor guruhimda bir ming ikki yuztasi aktiv mana shu guruhimga o'lab ko'rsataman shu guruhimdagi obunachilar mani kanalimga ko'chib o'tishadi unda ketdik bizaga buning uchun aytganimdak e, majbur mana shu bot kerak bo'ladi bizad bot majbur chiziqcha bot mana shu chiziqchasini qo'ying mana shu bot mana majbur chiziqchasini qo'yasiz mana shu bot chiqadi yashil va chiziqchasi bor mana ichiga kirganingizda ham mana shu chiziqchasi bo'lishi kerak chunki boshqa botlarda bunaqa funksiya yo'q ko'rgan bo'lsangiz mana botga start bosamiz kanalga odam yig'ish xohlasanglar aytganidek mana video qo'llanmalar tekstli qo'llanmalar bor h kelib uh, turapsiz mana tekstli qo'llanma o'rgatilgan kanalga odam yig'ish guruhga odam yig'ish biz hozir kanalga odam yig'ishni qilyapmiz iloji bo'lsa video qo'llanmani ko'ring chunki tushunasiz video qo'llanmada baribir bu botni biz admin qilishimiz kerak guruhimizga o'tib turib guruhimizga kiramiz mn настройка admin bo'lmaga o'tamiz va bu yerda admin qo'shish va поискga yozamiz majbur chiziqcha bot xuddi a shunaqa chiziqcha qilib yozamiz bu yerda majburiy chiziqchali bot chiqadi mana mana ustiga bossanglar mana aytganimdek chiziqchasi bor boshqa botlarga aldanib qolmanglar va hamma funksiyani yoqamiz bitta anonimni yoqmaymiz mana shuni yoqmaymiz qolganini yoqamiz hech qanaqa ziyoni yo'q buni boti hech qanaqa kontakt o'chirib yo guruhigizga zarari yo'q lekin hamma funksiyani yoqsangiz bot ishlaydi va bitta птичкаni bosamiz bot guruhda admin bo'ldi endi kanalimizga ko'chirish uchun obunachilarni kanalimizga ham o'tamiz nastroykasiga admin bo'limiga o'tamiz admin поискga o'tib majbur chiziqcha bot va bu yerdan ham xuddi boya mana shu bot uni ustiga yozib ko'ringlar biz bot bo'lish kerak admin qilamiz botni boya o'rgatganimdek botn птичка qilib hammasini yoqib admin qilamiz manda admin qilingan kanalda va guruhda admin qila olamiz va guruhimizga o'tamiz guruhga o'tib turib kanal deb yozamiz orasini bitta ochamiz va bu yerdan kanalimizga mana bunaqa ue qo'ygan bo'lishimiz kerak tibotlar ya'ni privat emas ochiq kanal bo'lishi ke kerak tegi botlar mani kanalimni yuziri shu kimdadir har xilcha lekin mana bunaqa yopiq kanal bo'lsa unda bo'lmaydi iloji boricha ochiq kanalga qilinglar yopiq kanal bo'lsa ochiq kanal qilinglar yuzer nai qo'yinglar kuchukcha tagi botlar kanalimni uzer namisi bu jo'natamiz xuddi shu tarzda tegi botlarni o'rniga siz o'zizni uz uzu kanaligizni uzer qo'yasiz kimdadir musiqa kanal bo'lishi mumkin faqat shu musiqa kanalida bot admin bo'lishi kerak kimdadir uer kim? nimadir manda tegi botlar kanalizga ko'chirish uchun ya'ni shu obunachilarni mana shu tegi botlar kanaliga ko'chirish uchun shunaqa buyruq beramiz kanal chiziqcha ochamiz orasini tbotlar jo'natamiz sekin sekin tushuntiryapsiz deyishi mumkin kimdir kimdirlar shuni ham tushunmaydi shuning uchun sekin tushuntiryapman kanalga odam yaxshi ishga tushdi endi buni boshqa profildan sinab ko'ramiz qani ishladimi yo'qmi mana boshqa foydalanuvchi guruhga endi yozmoqchi salom deb yozdi kanalga ulanganman mana manategi botlar kanaliga ulanganman shuning uchun anoqa qilmayapti mana ulanmagan foydalanuvchi bo'lsa mana kanaldan chiqib ketamiz ulanmagan foydalanuvchi bo'lsa endi salom deb ko'ramiz qani mana yozganni o'chirdi va tagiga botlar kanaliga telegram botlar kanaliga ulan bo'lmasa yozolmaysan guruhda deyapti qisqa qilib de. aytganda hamma tushundiz deb o'ylayman mana kanalga ulansa guruhda yoza oladi ulanish kerak va tekshirish bo'ldi guruh ochildi endi qarang agar yana aytaman xuddi mana shunaqa yozinglar kanal deb yozasiz va tagi mana kuchukcha tagi botlarni deb yog'iga o'zingizni kanalingizni qo'yasiz chizib ko'rsatib agar kimdir ulanmasa shunaqa qilib poiskga kirib ziyoli admin deysizlar chiziqcha ziyoli admin mana ziyoli chiziqcha admin mana shu birinchisi o'tasizlar mana kanal bu bu yerda aloqa uchun bosi kodr turibdi mana shunga yozasizlar majbur majburbotdi ulay olmayapman deb yozsanglar o'zim ulab beraman iloji boricha o'zingiz ulashga harakat qiling chunki baribir o'zingiz ulaganga kelmaydi baribir shu qisqacha guruhingizni obunachilarini kanalingizga ko'chirib olasiz mana shu kanalga o'tadi aktivlari yana aytaman undan oldin guruhga odam yozishni o'rgatganman oldin guruhizga odam ko'paytiring keyin kanalingizga ko'chiring qaysi biri ma'qul bo'lsa o'shani qiling shu videomiz mutlaqo zararsiz qisqacha qilib aytganda mana shu ishlatish jarayoni